Marta qilasan. 6 marta. Ikkinchi желание, ikkinchi желание. Ikkita piyoz olib kelasan, ikkita bitta piyoz olib kelasan, o'rtasini bo'lasin-da, feri quyasan. Feri quyib ko'pirtirasan-da, ikkalasini bir-biriga ishqalab. Ko'zingni aylantirib, ishqalab, ishqalab 20 marta ochib yopasan. Ikkinchi желание. Uchinchi желание 18 plus berdingmi? Flash, голый. Bu tarafga tep-tekis yugurasan bunaqasiga. Bu tarafga 2 marta, bu tarafga 2 marta, 4 marta flash ko'ramiz. Mana. Men sen meni emchagim ko'rmoqchimiding? Men sağan flash ko'rmoqchiman. Tashag'ingni ko'rim. Давай qil. Piyoz a? Piyozni nima qilasan Piyoz, deding? piyozni olib kelasan. Bitta piyozni olib kelasan, o'rtasidan bo'lasin, feriyni ko'zimni oldinda quyib, jaqsab olasan. Enangni yemadi ko'zing. Одан keyin battle Piyoz o'tirib dedik. ko'ring seni. Piyoz dedik, a? Bo'ldi, sharting qabul нахуй. Sharting qabul нахуй. Piyoz deding, lekin qanaqa piyozligini aytmading. Mana men hozir piyoz olib kelib o'rtasidan bo'laman ingasiga. Mana piyoz. Chiqi, onang. O'q deyapsan, bitta dumaloq piyoz dedim. Men Mana piyoz. mana Ya, man bo'ldi, dumaloq piyoz degani yo'q. Dumaloq piyoz demading. Mana beshtasi turgan. 3 marta so'radim seni. Ko'tlik qilma lekin. 3 marta so'radim. Hamma Berishdi. shartingni mujikcha Sendan 3 marta so'radim men. Piyoz deding-a desam, "H" deding. Qanaqaligini aytganing yo'q. Piyozmi desam, "H" deding. Katta piyoz, mana Любойdan so'ra, mana shu yerda o'tirganlar, любойdan so'ra. To'xta. To'xta Abdulla. Manaqa piyoz olib kelasan dedim. Qo'l bilan ko'rsatib o'tiraman. Piyoz olib kelasan, o'rtasidan bo'lasan dedim. Ichiga quyib bitib bir-biriga ishqalaysan dedim. Ha, Qo'l piyozim bilan yo'q unaqa ko'rsatib. piyozim. Unaqa piyozim yo'q. Unda ko'ra. piyozing yo'q bo'lsa, piyozing yo'q bo'ladigan bo'lsa. Hozir to'xta unda. Baklashkaga ko'ting bilan 10 marta o'tir. To'tag'im yersan, ey, onangni sike, qozoq to'ta, sikama, vez qozog'ingni qo'shib, ey, gandon. E, onadan ketma. To'tag'im yeysan, Onadan baklashka onangni ketma. sike, o'zbek Onangni normal baklashka so'ylab gapir. o'tirolmaydi. Gandon. Ko'ting chidaydimi o'yna. Tamom, seringga qo'shib Erkakmisan, onangni sike. Ko'ting chidaydimi o'ynagin. 20 marta partiyada turib berdim men senga. Ayol To'tag'im kishi bo'lsa yeyishasan ham man. bori og'zimni ochib gapirgan yo'qman senga. To'tag'im Onadan yeyishasan. ketma. Yo'q, yo'q, kishi bo'lmayver, pidaras. Boshqa shart Pidaras yo'q. o'zing biladi. Butulka to'g'risida gapirma menga. Boshqa shartingni ber. Bo'pti, uchinchi mayli, yana bitta shart beraman. Peshoxodga borasan, mashina o'tadigan katta peshoxodga borasan-da, to'rt tayoqlab nariyoqqa o'tib, yo'lni nari betga o'tib, qaytib yo'lni bu betiga qaytib kelasan. Telefonni yerga qo'yasan. Mashina o'tadigan katta peshoxod bo'lsin. Onangni ko'tiga sizga. Mashina o'tadigan katta peshoxod. To'rt tayoqlab nariyoqqa o'tasan, to'rt tayoqlab bu yoqqa o'tasan. Tema qozoqqa deydi. Aynamiga tegyapman. Teg o'tir onangni sizga. Қазаққа тіл тигізбе сен. Қазақ деп сөйлеме, бұл жерде қазағын не қылып жатқан жоқ саған. Ikkalamiz Qo'tog'ini o'tiribmiz. jiysin. Mana peshoxod. Ko'rding-a? 1 2 3 4 5 6 7 8 ta palasa. Ko'rding-a? To'xta, ko'rsat. Mashina o'tadimi? Ko'rsat jon-joqni. Mana mashina, mana katta yo'l. Bo'ldi, telefonni qo'y. Telefonni qo'y. To'rt tayoqtab yur. To'xta. Долбоёб. O'zbekning iti. Bosna. Позор. Bos akalar, tapim, akalar, tapim, akalar, tapim, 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 tapim bilan. Amin. O'sha ket ket. Sabr, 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 akalar, sabr. Hamma ekranga urib tursin akalar. Hamma ekranga ursin akalar. Mayda mayda, mayda mayda shu, mayda mayda shu. Hamma ekranga ursin akalar. Hamma ekran sabr qilib turinglar akalar. To'lqa sabr akalar, sabr, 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 sabr day sariq oltin deydi akalar. Mayli indamanglar. Uraversin. Shartingni ber. Seraga от души рахмет, братандар. Достар, Сераға топ деп жазайық. Мені аудиториям легендасыздар. Жүректесіздер. Рахмет. Рая әпке, барлықтарыңызға. Қара, бірінші желание. Бірінші желание. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Зубный паста бар ма? Yo'q. Onda tuxum olib kelasan magazindan. Ikkita tuxumni olasan-da, to'nqayib turib ko'tingni men qanaqa ko'timda yordim, sen ham ko'tingni teshiga qo'yib turib yorasan ikkita tuxumni. Ikkinchi желание. Ko'chada yosh, yosh bo'lganda 20 yoshdan yuqori bo'lsin, 40 yoshdan pasti bo'lsin, o'shanaqa yosh yigitni topasanda, ko'tingga 25 marta to'nqayib turasan, 25 marta ko'tingga tepadi. Uchinchi желание, flash. Flash. Bu yoqqa qarab 3 marta, bu yoqqa qarab 3 marta. Голый. Sen qilasanmi flash? Sen qilasanmi? Sen nega menga unda emchakni berding? Emchakni ko'rsatding. Ko'rsat Sen deding. qilasanmi? Sen qilasanmi flash? Qilaman men. Qilaman men. Qilam. Ikkita желание ber, uchinchisini 18 ber, men qilaman. Sen o'zing berding 18 ni. Men sagan bergan yo'qman birinchi. Давай 18 плюс. Ketdimi? Ketdi. Azartimni sindirma sen, bola. Ya sen ona ser menga qarshi bo'lib qo'ygan, ana shu bekardan bekar. Bo'lmasa o'ynamayapman Ser hozir. Sen ham meni pulsiz qolib ketasan. Mendan boshqasi bilan o'ynab qo'tag'im urmaydi bu onangni sizga haromi. Mendan so'ra. E, seni Kecha men so'kkanman, Sendan urib qo'ygan ma'an, bo'xtama, ko'ting Ha, chidasa bo'ldi, o'yna. bo'lmasa bor boshqasi bilan o'yna. Uramikin, bor boshqasi bilan o'yna. Yo'q, sen Bor. sen Bor boshqasi bilan o'yna. Qani uramikin, tomosha qilaman. O'yna, boshqasi bilan o'yna. Ber dedim men senga. Haqqimni ber. Bilan meni Keyin qilib beraman, lekin sen bilan Haqqimni o'ynamayman, ber. boshqasi bilan o'ynaysan. Qilib beraman hozir. Ko'ting chidamayaptimi? Ko'ting chidamayaptimi? Ha, Men o'ynamayman sen senga bilan, dedimmi? boshqasi bilan. Erkak bo'l. Tashoq osiltirib Boshqasi yursanmi, bilan o'yna erkak deyapman, bo'l. qani uramikin Erkak senga, bo'l. boshqasi bilan o'ynasang Erkak uramikin. bo'l. Urmaydi uning, ey. Sen xo'p dechi. Unda urgan bu ser. Nima ishing bor? Uradimi, qo'y, qo'y, urmaydimi? laqam Abdulloh, onangni sizga. nima ishing bor? U uradimi, urmaydimi? Senga qarshimi, menga qarshimi? Какая разница senga? Haromini onangni sizga. Пидарас ni Какая bolasi onangni разница? sizga. Haromi. Yutib sikaman sen onangni sizga. Yut sik onasini emsin. Yutda sik. Sizga. Mashinada taksi chaqirib, Yo'q, bu o'zidan mashinada. ketyapti. Bu Magazin- qarang aka, bu yutib olsangiz qilmaydi-da flash hayotda. Maki, va alaykum assalom. Naqqa yur. Qayoqqa yur deydi. Ko'rinsin. Men urolmayman-da, Abdulloh. Men o'rnimga bolalar tepib beradi. Yaxshi. Uryaptimi, indamasdan hurmatingni bilib, shartingni beraver. Sen 5 shart o'ynasang ham Men nima uradi dedim qarag'im. senga? O'zing aytyapsan, 5 shart, mana, provokatsiya yo'q, qilyapsan. menga qara. O'zing 5 shart provokatsiya o'ynagin-da. qilyapsan. Umuman shartsiz o'ynagin ham uraveradi. Tushundingmi? Kecha men Ha, u bitta qozoqqa lo'pchi kiydirib qo'yganimga ana qilyapti-da, против uryapti. Kimga Lo'pchi kiyib kiygizding? o'tirgan bitta erkak. Kimga kiygizding? Bitta qozoq erkak. Jinnimisan? Nimaga kiygizasan, долбоёб? Ha, ko'timni da. Qattiq Bir. deb bolam, 1, 2, 2, 3, 4, Kep! 6, Ovozi Yetti. chiqsin. 8, 9, To'nqay. 10, 11, 12, 13, Patsanlardan tayoq yeyapsan, Ivan. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 5 ta. 21, Qattiq 22, tep. 23, 24, 25. Maza qildingmi to'taq? Yo'q. Ha, to'g'risini ayta, kechirim so'ra, гандон. O'zidan kichkintoylardan tayoq yedi, eshak. Onangni sikki. Bos onangni sikki. Sikki menga. Patsanlar Bo'pti, ularga aytmagin, bo'ptimi? Rosa tepki Abdulla ota borib degin, bo'ptimi?